Bitta oltitalik kreslo fasonimizni buxorolik mijozimiz xonadonlariga yetkazib berish jarayonlari. Yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. Bizda deko fasonlarimiz oynalar eng full variantdagi kalyon oyna bo'ladi. Ikkita stolli bo'ladi, pastda ham bitta qo'shimcha stoli bor. Narxlarini video oxirida inshaalloh barchasini aytib o'tamiz. Bularimizda dastavkasi O'zbekiston bo'yicha bepul. Ya'ni bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. O'tiradigan stulda tagida kreslar bor. Stulga o'tirganingizda rezinlar cho'kib qolmaydi. Asosiy xuddi shu kreslo ushlaydi. Temir karkas qismlariga ham полный kraska sepganmiz. Karcher, yomg'ir, qorda qolib ketsa ham temirlardan ham 100% zangi chiqmaydi. Mahsulotlarimizga garantiya berganligimiz sababli barchasi tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. O'zbekiston istalgan joyingizga bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Narxlari 2 million 400 dan boshlanadi. Lola fason, kreslo, kromka hammasini narxlari bir xil, kraskalari ham Turkiyani порошковой kraskalisi va bukilgan joyini ham заводской apparatda bukkanmiz. Orqaga suyanganingizda ham sinib ketmaydi, 100% garantiya beramiz. Bularimiz barchalari narxi bir xil, 850 ming so'mdan boshlanadi. Bulardan bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Pastda nomerda Telegram bor. Telegramdan yozib murojaat qilishingiz ham mumkin.